Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Zo'rtv telekanalida sahnada ko'rsatuvi. Bugungi mehmonimiz dunyo kezib charchamaydigan zo'r san'atkor, zo'r musiqachi Ziyod Eshonxo'jayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, xudo shukr. Marhamat sizga. Ziyod aka, ijodiy safarlar yaxshi o'tdimi? Rahmat. Sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. 1997-yil siz bilan birinchi marta ko'rishgan edim. O'shanda sizni albomingiz chiqqan edi, Bevafo yor degan. Orzular albomida Bevafo yor asosida. O'sha paytda 97-yil endi disklar chiqayotgan payt siz disk chiqargan edingiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida chiqargan edim, to'g'ritasiz. O'sha qilib borib chiqarib kelgansiz. Borib chiqarib kelganman o'sha aslini. O'sha diskingizni o'sha radioga taqdim etganingizdan keyin o'sha Bevafo yor qo'shig'ingizni u paytda o'sha radio hozirgi axborot texnologiya universitetida joylashgan edi. Talabalar xat ko'tarib olib chiqishar, iltimos o'sha shularni qo'yib bering. Anu qiz man tashab ketdi, bu qiz man tashab. Siz ham tashab ketgandan keyin yozib o'rdingiz bu qo'shiqni. Yo'q, bu bilasizmi, Muzaffar aka, bu yerda gap shundaki, biz har doim atrofga qarab nazar solamiz. Menga o'rgatishgan ustozlarim bu yerda ashli chiqmaydi bu yerda. Odam ko'rganini, kechirganini, tushunganini yozadi. Shunga o'xshab biz insonlar bilan gaplashib o'tirganda shu masala o'rtaga qo'yishgan edi. Bir odam sevgisi yoki shu nima deydi, eng muqaddas bo'lgan inson uchun oila va sevgi, yondagi umr yo'ldoshi. Qo'shiq tez yetib boradi inson uchun. O'tga qo'yilgan so'zlar odamga mana bu muzikan tervanishi insonni amplitudasiga agar tushib qolsa inson juda ham oson buni tushuna oladi, ham hazm qiladi. Hazm qiladi. Ayollarni tushunish kerak. Ayollar ham ular boshqacha tuyg'ulari ularni. Ular bir odam uchun emas, ular butun insonlar uchun javobgar. Hozir ayollarni tushunish kerak deganingizga, men storiesda bir narsani o'qidimki, ayolingiz hozir meditsina fanlar doktorligini yoqlayotgan ekanlar. Siz aytgansizki, sizdan so'rashganda kechqurun birda konsertdan kelaman, qarasam ayolim hali yozib o'tirgan bo'ladi ish stolida. Ertalab 6 da turish kerak. Men ke shu charchagandir deb o'tirib, gitara olib, chalib o'tirardim. Xuddi to'g'ri. Shu gapingiz to'g'ri. Men shu bir ashla qo'shiq yozayotganimda kelsam, bir kuni kechqurun o'tiribdilar, bir narsa yozyaptilar. Men endi dam olib yotib qolsam, hali men ishlab o'tiraman. Qanaqasi dam olasiz, qani o'tiring. Ishlay, mana sizga deb bir qo'shiq yonib, she'r qo'ydilar. Buni o'qib ko'rsam, Erkin Vohidov she'rlari. Yo'llar. To'xtadim deb menga aytib berdi. Mana qarang, siz kun bo'yi yurasiz. Davlatlar kezasiz. Bormagan joyingiz qolmadi. Bir o'qib ko'ring shu she'rni. Balki sizning hayotingizdir. Balki boshqa insonning hayotidir bu. Balki bizani hayotimizdir bu yo'llar. Nazar solib o'qisam, haqiqatdan bu yillar osha bir yosh o'sarman. Yo'llar osha bir bosh o'sarman. Men sayr etgan bu vodiylarda chechaklarga yondash o'sarman. Sherni oldim, sekin gitaraga qo'yishni boshladim. Hech naqorat kelmaydi, hech naqorat kelmaydi. Bir quloq soling deb yana aytaman. Kupletini aytaman deb qaradi. Shu naqoratni nima qilsam ekan desam, endi naqorat bo'lganda siz dardingizni eting, dardingizni eting ularga. Odam bilsin nimaga bu siz, mana shu dardingiz bo'lmasa odam tushunmaydi sizni dedilar. Nima qilsam, baqirishim kerak desam, eting dedilar. Bog'lar o'tgan, qiroshgan yo'llar, ana xuddi shundan boshlandilar. Xuddi shu ekanda, endi ular birinchi mani tinglovchi muxlisim desam bo'ladi, birinchi. Endi ular bilasizku, ayollar hech qachon yolg'on gapirmaydi. To'ppa to'g'ri aytib qo'yishadi. Yoki bundoq, yoki bundoq deyishadi. Shuning uchun ham mana shu ashlarni hayotga kelishiga bizni umr yo'ldoshim yordam berganlar bu narsaga. Mana shu kelinim to'g'risida gap ketar ekan, ayolingiz to'g'risida bir narsani so'rayman. Hozir to'g'risida aytishingizni xohlardim men. Hammasini aytish kerakmi? To'g'risini aytishingiz kerak. Albatta ketayotganinglarda ayolingiz, 3 ta qizingiz bilan bir ayol kelib sizni quchoqlab o'pib, men sizni muxlisizman, sizni yaxshi ko'raman debdi. Shunda qizingiz, oyi, qarang,
Sizga ayolingiz aytdilar, bular san'atkor, muxlislar ko'p bo'ladi, muxlislarning e'tibori san'atkorga ruh beradi deb aytgan ekanlar. To'ppa to'g'ri. Shunaqa deb javob bergan. Uyga kelgandan keyin sizga aytganmilar, "Ha, salonlar yaxshimi?" degan joyi bo'lganmi? Yo'q, men aytmoqchimanki, haqiqatan bu siz aytgan gapingiz to'g'ri. Bu yerda kim yozgan bo'lsa ham shu narsani to'g'ri yozganki, bizga agar salom bersa, alayhi olish kerak. Shu qoida bor-ku, bizda ufodatimiz bor-ku, salom bergan odam alayhi olamiz deydi. Endi u odam qancha u emotsiyasi bo'lgan bilmadim-ku, quchoqlab yubordi endi o'sha paytda endi. Endi bular tushunarlar, bu paytda bir narsa deyish qiyin, odamga uni ham, u insonni ham qaysi darajada bilish qiyin, shuning uchun ham biz bu narsani o'ylaymizki, hurmat tarzidan bir-biriga, hurmat tarzidan bir-biriga bo'lgan shu mani kasbim shu insonga yoqqandir. Ziyod aka, siz boya aytdingizki, o'zbek estradasining asoschisi Botir aka Zokirov bilan o'sha gastrol safarlarida bitta xonada bo'lganda gitara chaldirarlar menga, ijod qilarlar. Haqiqatan, men Botir aka bilan ko'p gastrolda birga bo'lganman. U inson bilan haqiqatan yelkama-yelka yurganda odam tushunar ekan bu qanchalik bu insonni dunyosini. Bilasizmi, Botir akamda nafaqat ashlitarlar, qo'shiq ular haqiqiy san'atkor edilar. Shunaqangi rasm chizardilar Botir akamlar. Kechalari o'tirib oyna ochib, shamol, qo'llarida qalam, bir narsalarni xirgoya qilardilar-da, shu paytda Ziyod, uxlamayapsanmi? Soat 3-4 uxlamayapsanmi deb qo'yardilar. Ha, Botir aka, yo'qsam, gitarani olgin dedilar. Gitarani olgin dedi. Shu gitarani olib, qani desam, ani joydan chalgin dedi, i qo'llar qalam. Bir narsa xirgoya qilardi. Shu ketdan sekin Botir akam ketlaridan ketardim. Shunda Botir akam qanaqadir boqishib ketardi. Shu yuzlardan nur yog'ilardi. Ya'ni o'sha paytda ularni qilgan xirgoylariga men olgan akkordlarim to'g'ri kelish boshlaydi. Shuning uchun ham men juda baxtli san'atkor deb hisoblayman. Shunda insonlar birga ishlaganimga, birga ijod qilganimga juda xursandman. Uchquduq guruhini tashkil qilishingizda aynan Farhod aka bilan Oq fotihalari bilan tashkil bo'lgan ekan. Haqiqatan o'zi ustoz ko'rgan odamlar avvalo ustozdan fotiha oladi. Fotiha olib so'ng ish boshlaydi. Mana gitara ustozim mana qirol gitara qirol Bibi King bo'lgan. U odamdan fotiha olganman. Shuning uchun aytmoqchimanki, Farhodga kelib, ulardan fotiha bering. Men shu ish boshlamoqchiman. Degani Farhodga ko'p Farhodga menga maslahat berganlar. Haligacha maslahat beradilar, haligacha. Endi ularni dunyo qarashlari bu san'atga bo'lgan qo'shiqlar yaratishiga Farhodga juda nozik qaraydilar bu narsaga. Har bir detalga alohida ahamiyat beradilar Farhodga. Shuning uchun ham yaratgan asarlarimizni o'zini eshituvchilar tez yetib boryapti. Thank you.
Zo'r TV'da sahnada dastur davom etadi. Mehmonimiz ajoyib inson Ziyod aka Mishonxo'jayev. Ziyod aka, bir ma'lumot bor edi. 2014-yil 25-chi yoki 27-chi may kunlari Moskvada mashhur rok guruhi Deep People konserti bo'lganda, to'g'ri aytasiz. Siz sahnada festival bo'ldi. Siz sahnada o'sha solisti Jolun bilan birga qo'shiq chalgan ekansiz. Jolun Litor bilan. Sizni gitara chalishingizga tan berib o'sha sahnada aytgan ekan. Mana xabar bo'ldi, haqiqatan festival paytida ko'p Amerika, Britaniyadan guruhlar kelishdi. Biz ular qatori ham biz shu festivalda qatnashdik. Bir mahal gitarani o'sha turdim, chalib buna keldi. Qalaysan? Rahmat ko'rishib ana qilib. Men dedim, men butun umrimda sizlarni eshitib o'sganman dedim. Sizlarni ijodingizni meni 13 yoshar bo'lganimda birinchi ularni katta klassikaga chiqqanda Deep Purple in Rock degan bor edi. O'shanda kechalari uxlamasdan chiqardim. Uxlamasdan shuni eshitardim. Adamlar oyisi nima bo'ldi bu o'g'limga? Kechasidan uxlamasdan chiqadi bu. Qanaqadir tushunmaydigan musiqalar eshitibdi. Yo, sog'lig'i bir narsa bo'lib qoldim buni o'g'limni. Bir qaror olish kerak deb xotiralardilar. Haqiqatan shuni aytsam, rosa kulishdi. I qo'limda gitara o'sha paytda chalodim. Nima eshitna qolgan dedi o'sha paytdan. Mana men boshlab shuni xobirga chalasan dedi. Sahnada. Birga. Voy, qanaqa bo'ladi u? Yo, yo dedi. Birga chiqamiz dedi. Sahnaga chiqdi. Mana xoy, men o'rtog'im dedi, Ziyod dedi. Shu bizlar bilan birga o'sgan dedi. Sahnaga chiqib biz bilan birga chaladi. Men uchun o'zi bilan qo'lni ushlab ko'rishganim katta baxt. Meni sahnaga olib chiqib, yana ashlam ettirdi menga birga. Birga turib ashladi, birga hali payt kelgan, gitara chalgan payt kelganda shunda sahnani bo'shatib berishdi. Ana endi men uchun bu katta narsa bo'ldi. Ziyod aka, sizni doktoringizdan xabaringiz bor ekan, shifokorlikdan. Men sizga bir voqea aytib beraman. Bundan 4-5 yil muqaddam Irina Allegrovani konsertida boshim og'rib qoldi deganda tuzatib qo'ygan ekansiz. Haqiqatan shu narsa bo'ldi. Afrikada bo'lganimizda meni bir mazam qochib qolganda, meni bir insonga ro'para qilishdi. Kechqurun konsertdan oldin bir ko'rib ko'rsin. U shaman ekan. Ularni wood degan anaqasi bor ekan, yo'nalishi bor ekan Afrikada. Shuni qaradi. Kelib unga aytibdi. Men odam oldiga kela olmayman deyapti. Nega desa, u meni har tarafga yopib qo'ydi yo'lni u odamga yaqinlasholmadi dedi. Lekin savol bergan nima o'ylayapti dedi. Mana so'ra tajriba nima o'ylayapti dedi. Men o'ylaymki, men dedim, hech qachon erkak qo'li tegmagandi bunaqa. Qardam doktorlar shifokorlar ayol bo'lgan dedim. Bu qanaqa nima qilar ekan degan xayolda kelib qoldi dedim. Keha dedi, unaqa deb o'ylamasan buni dedi. Hech narsa o'ylamasin dedi. Shunda u hali olib olgan joylarim to'g'rilab, dorilar qo'yib, kechqurun yaxshi bo'lib konsert ketdim. Shunda aytdiki, men shu inson bilan uchrashmoqchiman dedi yana. Ko'p vaqt orasida insonlar uchrashib, suhbatlashgan bo'ldik. Tajribonchi yo. O'zi bir narsa qiladi, menga ko'rsatadi, men u bilan shuni qaytaraman shu narsalarni. Balki Xudoning bergan inom shakli deymanki, shu etiksanda shu narsa bor dedi. Lekin odamlarga san yordam berib olasan dedi. Moskvada ko'p markaziy televideniya xodimlari men taklif qilish boshlashdi. Kimdir unaqa problema bor, kimdir bunaqa problema bor. Haqiqatan yordam berish boshladim. Lekin o'zim kuchimni yo'qota boshladim. Shunda bilasiz mana ekstra senslar jangi degan ko'rsatuv bor. O'sha yerga chaqirishdi meni. Chaqirib ekspert sifatida chaqirib, nega menda shu narsa bo'ldi deb so'radim shu odamlardan. U paytda mendan boshqa hech kim yo'q edi o'sha shaman bilan. Ular hamma sodir bo'lgan voqeani gapirib berishdi. O'tirishib, men o'tirman mana qahramon shu ko'rsatuv. Men bir fikrga keldim. Har odam o'z ishi bilan shug'ullanish kerak bu hayotda. Men dedim, kelaylik dedim. Menga Parvardigor bergan san'at qo'shiq kuylash, gitara chalish va odamlarga, xalqqa xizmat qilish. Shuning uchun boshqa narsa bilan shug'ullanadigan bo'ldim. O'sha kundan boshladim, menda bu narsa yo'q dedim. Xudoga behisob shukrki, mana shu kuni mana siz bilan o'tirib
suhbatlashib, shu haqida gaplashgan juda mamnunman. Ziyod aka, siz dunyoning juda ham ko'p davlatlarida bo'lgansiz. O'sha davlatlarning tillarida qo'shiqlarni ijro etgansiz. Siz Marokko tilini bilar ekansiz. Marokko tilida yoz degan letrga qo'shiq ijro etgan ekansiz. U paytda endi gap shundaki, bizda paytda bir davlatga borsangiz, borayotgan davlat tilida ishlatishi majbur edi bizni. Janubiy Koreyada katta bir tadbir bo'ldi. Ikki davlat qo'shilish bo'yicha. O'sha yerda 2000 yilda men taklif qilishi ashli yoz berdim men, ular gim yoz berdim. Madhiya yoz berdim, ular shu mashi tadbirga ikkita prezident chiqishdi ular. Meni yozgan kuyimga ikkita prezident chiqib, birinchi nima deydi, birinchi kuni shu tadbir birinchi kuni ochildi. 4 kun ijro etishdi shu ashlarni, men yozgan ashlarni. Nimadan boshlandi bu narsa? Katta bir tadbir bo'ldi, Toshkentda gitara chalib o'tiruvdim, o'zim xirgoyoq o'tiruvdim. Bir odam keldi, bu qanaqa ishlar dedi. Men dedim, men o'zim ashlarni ochiq etaman dedim. Kim yozgan dedi, men o'zim yozganman dedim. Siz kompozitormisiz, men kompozitorman dedim. A men shoirman dedi. Janubiy Koreyadan kelgan shoirman dedi, xalq shoiriman dedi. Siz bilan gaplashsak bo'ladimi dedi. Men bu paytda anglicha gaplashardim. Gaplashib, u bilan gaplashdik. Keyin men sizni dedi. Bizani bir san'atkorimiz bor Toshkentda, Galina Shin. Shu orqali sizni taklif qilaman dedi Koreyaga. Siz bilan bir asar yaratamiz dedi. Siz hali meni bilmaysiz-ku qanaqa. Yo'q dedi, men shu eshkani menga kifoya dedi. O'ylaymanki, shu narsani qilamiz dedi. Haqiqatdan 2 kundan keyin menga telefon bo'ldi. Koreyaga uchib ketdim men. Uchib ketdim, keldim, kutib olishdi, studiyaga bordik. Haqiqatdan nima sababdan chaqirilsam, bizda shu narsa bo'ladi, kelajakda ikki davlatni biz birlashtirmoqchimiz. Shunga gim kerak, madhiya kerak. Sizni kuyingiz bizga yoqdi dedi. Shunchidan birga ishlab yaratamiz dedi. Qiyin masalasi bu odam she'rlarni tashadi menga bir odam bilan. Endi bu yoqqa o'zi ishlab turasizmi? Men ozgina vaqt bo'lmayman bu yerda dedi. Men aytdim, bu yerda odamlar qasdli gaplashsam, kechirasiz-ku, sahal Koreya tilini o'rganishingiz kerak dedi. Shu sababdan Koreya tilini o'rganish boshladim. O'sha kun, o'sha soatning ichidan boshlandim. Har kuni kechqurun yotishlarni so'zlab beradi, men shu o'rganamanda ertalab boshlayman. Kim ko'rsam o'sha odam bilan ko'rishib so'zni asosiy kerak so'z kelay so'zlab to'rga provamanmi, restoran kiraman, taksi zakaz qilaman. Keyin Koreya tilida konsert olib bordirishdi menga. O'zimizani chiqib mana biz O'zbekistondan keldik. Assalomu alaykum, mana biz sizga bu ashlarni ijro etmoqchimiz. Bu ashlar bu to'g'risida, bu ashlar bu to'g'risida boshlandi shu narsa.
Ziyod aka, bolaligingizni yaxshi eslaysizmi? Men bolaligimni to'rt narsam hammasi ko'zimni yonida turibdi 3 yoshimda. 3 yoshligimda ukam 1 yosh edi. O'shanda qoqilib tushib, beshini tushirib yorganman. Hali ham esimda turibdi shu, beshini tushirib yorganim. Men sizni maktabda o'qiyotgan davringizdan savol bermoqchi edim. Geografiya darsida geografiya o'qituvchisi sizni doskani oldiga chiqarib, bugun mavzuyimiz Afrika. Afrika to'g'risida nimani bilasan deganda siz zo'r javob bergan ekansiz. Afrikada meni qarindoshim turadi deb boshlagan. Har inson orzu qiladi. Men shu yoshligimda nimagadir hayvonot olamini ko'rganimda orzu qilardimki, shu davlatlarga borib ko'rsam, shu hayvonlarni ushlab ko'rsam degan orzum bor edi shu paytda. Biza do'stim bilan rezinka uni o'chirgan rezinka bor edi. O'chirdi. Qirqardik-da, pichat qildik o'zimizga. Kelinglar, 1 tindan, 2 tindan bu bilet Afrikaga. Endi hamma endi voy, o'zi o'tirib 1 tin, 2 tindan buni tarqatardik. Hali Afrikaga deb. Keyin bir xil bir kuni geografiya o'qituvchi darsga Erkin aka esman bor. Erkin aka, qani Ishon Xo'jayev, darsga chiqing dedilar. Siz bu yerda Afrika to'g'risida gapiryapsiz. Nima uchun Afrika to'g'risida gapirib qoldingiz dedilar. Men aytdim, "Men domla u yerda meni qarindoshlarim turadi. Qaysi tarafdan bobolarim turadi u yerda. O'sha meni chaqirishdi. O'sha borib, men maktabdagi o'rtoqlarim olib ketmoqchiman. O'sha bilet tarqatyapman" dedi. "Yaxshi, yaxshi" dedilar. "Boshqa joylarda qarindosh urug'laringiz yo'qmi?" deb qoldilar. Endi men ota-onamdan so'rab ko'rishim, ya'ni boshqa joyda bor dedim. Keyin qarabsizki, qarang, Amerikadan chiqib qoldi, Yaponiyadan chiqib qoldi, Ispaniyadan chiqib qoldi. Hamma dunyoni qatib bo'lsa, o'sha yerdan qarindosh chiqishi boshladi. Qarangki, o'sha paytda Fantomas degan kino bor edi, esda bo'lsa. O'shani ko'rib, siz mana shu borib bir Parijda mana shu Eiffel bashini chiqib, amakimlar bilan birga turib, marojni yeb turaman dedim. Qarangki, xuddi shu narsa bo'ldi. Vladimir Baramov bilan ko'mishlar bilan birga chiqib, men marojni olib beraylik deb. Marojni nega esa shuni yatib qo'ygan edim dedim. Men qarindosh urug'lar turib, Eiffel bashini marojni yeb turaman dedim. Xuddi shu narsa qaytarildi, qarang. Amerikada bo'lgan shu ham hali Latin Amerikasida bo'lgan hali katta sharshalarda bor. Shuni televizorda ko'rak shu narsa. Kitobda o'qiganmiz shu narsalarni. Lekin aytganman, shuni ko'raman deganman. Shu kenguruni qo'limga olib beraman deganman. Hani bolalarini yoki pandani Xitoyda hani ayoshalar bor-ku. Hammasini aytmoqchi, agar chin ko'ngildan inson orzu qilsa, orzu sevdi. Axir inson yaralgan-ku. Orzu uchun baxt uchun deydi. Shu qo'shimda bekor narsa aytmaganman. Qo'shiq haqida gap ketar ekan, Ziyod aka, oshiqlar qo'shig'i haqida to'xtalsak, har bir qo'shiq bo'lsa tarixi bo'ladi, o'zining voqeasi bo'ladi. Bu qo'shiqni dardli chiqish tarixini hozir siz bilan gaplashdik. Buni tomoshabinlar bilishmasa kerak. Shuni tarixini aytib bersangiz, ko'pchilik uchun bu qiziq. Bu ashulani men armiyada safidan kelganimda 77-yil yozganman. Akamlar bilan birga barobar, Sharof akamlar bilan birga. Nima bo'ldi? Bu ashli bir joyda konkursda ijro etdim. Ikkinchi joyda konkursda ijrosam bir pasta ko'tarila boshladi. Televiziya xodimlari kelib, bizga musiqa yaratyapmiz, musiqa kalidoskop degan o'sha paytda kalidoskop yaratyapmiz. Shu yosh ijrochilarni qo'shiqlaridan deb. Endi shunda mani klip, birinchi klipim va qani musiqali klip deydi. U paytda Anxora bo'yida olishdi, jo'g'lomlar birga chiqib, o'sha ishlarni etdik. Jon qiziq bo'ldi. Men uchun bu tez o'zini eshituvchilarni yig'a boshladi. Bir inson menga maslahat berdi. Agar yana yoniga bir ashli qo'shilsa, biz kichkina bir plastinka qilib chiqaramiz deshti. Xo'p dedim ki, shunda Normat akamdan ko'rib qoldim. Normat Nazirlayev. Normat akam qani ijod bir o'y kirilib, ko'pdan ko'rishmadik-da. Ozod o'g'illari mana og'aynim edi. Ozod bilan bir kirdik, o'tirdik. Normat akam menga bir she'r qaragin dedilar. Normatga to'xtang, men bu Men she'rni menga berindim. Nega nimasini tushundingizlar? Men qarandim. Yoshligim tark etmay meni. Haqiqatan uchun men armiyadan keldim deb, men uchun haqiqatan yoshim men uchun endi davrlarim men deb. Bo'pti deb oldilar-da menga berdilar. Shu olib ketib, ashli yosh boshladim. Ikki ashli bo'ldi ana. Bu oqshom yoshligim.
Hakikaten şu nesilerini melodiya kompaniyası bunu planga koyup sizi çakıramız işte. Kutuşu başladım bir gün indi ne madiydi? Hayat ağır yengil külleri var, şuna kadar damları var idi. Otan bir koyduk bize. Birinci sentyabr günüydü, 83 yılda. Otamı koyup, kegenden ki hemen yığılıp, biraz o yüz Fatıhali başlandı. Fatıhali şu payıda kongurak var işte. Telefonsa Ayda Pamla, Ayda Nuranlı, Melodiya kampanyasının direktörleri. Hazır sana sminim var dediler. Kelip, aşılığını yazıp gitken dediler. Ayda pa, ertege varsa bulmuşsam, yo, bugün gelişin kere dediler. İlaç bu ise hazır kegen dediler. Ben otan bir koyuyordum ki, ne olarken size, ben düşünemem bu narsanı, düşünemem hamasını taziye bildirip, gelişin kere dediler. Şimdi oyumdan sorursam, mali oğlum bu ara kongen dediler. Varıp, kırdım yani bu bilas mı, kanaka dur. İşi sen geçmedim. Kim kanda olsa topu da, belo, çopandı. Şuna kırıp geldim stüdyoya. O da mekmalı kegeneken, Germanya'dakiken, ya yana bir kanaka adamla tutuyorken konuşup, bu kanaka, bu kanaka kimdi geldi, bu nemezse. Şuna bu kalı otasını verip koydu. O kanaka yazadı bu. Şu stüdyoya kırdım, gitarımı sazladım, hamasını koydum diye mikrofonu verişti. Kanı başladık dedi. İkide dubldan yazdım. Akşam ikide dubl. Yaşlarımda ikide dubl yazdım. Başkası küçüm yetmedi. Hadi kozum aldı bu okan vakıya. Kozum aldı otam. Don't get you.
otanam menga bergan tarbiyasi o'sha paytlar o'sha ishlay etgan paytimda shuni vujudimchi mashina bo'lib qoldi. Shuni hozir saqlanib qoldim. Hayajonlanib qoldim, kechirasiz, uzr. Otanani farzandiga bo'lgan muhabbati. Qarangki, qanaqa vaqt tez o'tib ketyapti. Siz menga hozir 40 yillik bo'lgan narsalarni gapiryapsiz. Xuddi ko'zim oldida kecha bo'lganday bo'yapti. Shuning uchun har daqiqa odam xotirasi qolish uchun shuni qadrga bo'lish kerak. Mana siz bilan o'tirgan shu paytda hamchi qadri bor shu narsani. Ertaga qaytarilmaydi bu narsa. Shuning uchun shu ashlar yaratildiki, mana otamni xotirasi bo'lib qoldi bu ashlarda. San'atkor inson o'zi yaratadi qo'shiqlarni. O'zi bastalaydi qo'shiqlarni. Shuni san'atkor bo'ladi. San'atkor degani so'zini olib san'atkor san'atda ishlovchi inson. Shuning uchun o'zi yaratish kerak. Shuning uchun mening ustozlarim hammasi o'zi yaratgan asarlarni. O'zi qo'shiqlar yaratgan insonlardan men ta'lim olganman. Shuna mana xuddi shu ishni qilish mumkinda qolman. Mana shogirdlarim hisobga olgan bo'lsa, Tohir Sodiqov haqiqatdan har kuni bir narsa yaratadi. Ziyodaga mana qarang deb tinch qo'ymaydi mana. Shuni ham bergan fotihamni evazini ko'ryapman mana. Yaqinda Tohir Sodiqov bilan birga safarda bo'ldinglar. Gapirmayman. Bitta emas, to'rtta davlatda bo'ldingiz. O'zbekiston xizmat ko'rsatgansiz, Elmurod Kamislamov ham doirachi. Birga bordik. Men bir narsani tushunmadim-da, Tohir Sodiqov qo'shig'iga doira nima aloqasi bor? Bilasizmi? Mana qanaqa chiroyli bo'ldi. Tohirni ashlariga doira shunaqangi o'tirdiki. Yarashar ekanmi? Endi Elmurod aka ularni o'zlari bir chiroyli anaqalari bor. Hali nima deydi? Hunarlari bor. O'zlarining chalish usullari borki, mana ashlarimni doirada chiroyli bo'lib ketib qoldi. Xullas ular sahnada boshdan oxirigacha o'zlari turdilar. Biz almashtirdik. Tohir chiqadi, men chiqaman, men chiqaman, Tohir chiqadi. Lekin Elmurod aka ertadan kechgacha sahnada bo'ldilar. San'atkori qilgan mehnat qadrlansa, u yanada ko'p ijod qiladi, ko'yni ko'tariladi deyshadi. 2011-yil Nyu-Yorkda American Music Awards Big Apple'da sizga Osiyoning eng zo'r guruhi degan mukofot topshirishdi. Bo'ldi bu narsa, bo'ldi ishdi. Men aytmoqchimanki, mana bizani yaratgan asarlarimiz o'sha paytda so'nggi kunlar yaratgan ashlarimizni eshituvchilarga yetib borgani ko'p omma ichida gap so'zga aylandi-da. Bir kichkina qizcha chiqib aytdiki, sizga men rahmat demoqchiman dedi. Amerika Qo'shma Shtatlarida chiqib, endi amerikaliklar eshitsin deb tajribam bilan birgalikda aytishdi. U qizchani otasi o'ydan ketib qolgan ekan. Lekin dedi, sizlarni ashulaylar dedi. Mani otamni o'yga qaytardi dedi. Oilamizga otam qaytib keldi dedi, bir yildan keyin. Bir yil so'ng qaytib keldi dedi. Ya'ni bir ashulaylar bor edi dedi. Sen men uchun mening hayotim ruscha o'zbekchasiga aytamanda. Shuning uchun ham u mana otamga yetib bordiki, uni hayotida eng muhim rol o'ynaydigan oilasi, bola chaqasi. Shuning uchun ham sizlar ashli uni qalbiga singandan o'yga qaytib keldi deb o'zi tan olib shuni. Shuni hammaga bu pastda shu bo'lib, keyin o'tdilar. Haqiqatan bu guruhi qo'shiqlari xalq uchun xizmat qilsa, nega bu guruhni biz tabriklamaymiz deb bizga mukofot berib, shuni taqdim qilishga bizga. Men uchun katta bu yutuq bo'ldi. Ziyod aka, boya farzand tarbiyasi haqida gapirdingiz, mana 3 ta qizingiz bor. Nechta navarangiz? 2 ta. 2 ta. Hozir aytdingiz, 5 ta tilni biladi dedingizmi? Kichkina navaram endi 8 oy bo'ldi, katta navaram 4 yosh. Haqiqatan uni ona tilida mana o'zbek tili, rus tili, turk tili, nemis tili, Germaniya tug'ilganchi va yana ispan angliz tili. Bog'chada bolalar turli millatli bo'lgani uchun turklar bor, o'tdi, turkchilda gaplashadi, o'zbekchani o'yda o'rganadi. Shuning uchun aytmoqchimanki,
Haqiqatda men bunday o'ylab ko'rsam, katta narsa bu oltin tilda gaplashish. Kichkina 4 yoshli bolaga. Qaytganda dodasidan yuqqanda? Yo'q, qizim o'zi 5 tilda gaplashadi. Ha, katta qizim, o'rtancha qizim bu qanaqadir indigo, deyman, 11 ta tilda gaplashadi. Indigo. 11 ta tilda gaplashadi, o'qiydi, yozadi. O'zbekchani qanday bilsa, qolgan tillarni xuddi shunday biladi. Bilmadim qanaqa tug'ma tilami. Endi haqiqatdan bunda o'ylab ko'rsangiz, qancha ko'p til bilsangiz, sizni oldingizda ko'p eshiklar ochiladi. Ziyod aka, sizga sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilaymiz. Shogirdlarni yetishtirib chiqarib charchamang. O'sha o'z aytganingizdek, ko'ngli to'g'ri, orzu niyatlari zo'r shogirdlar bo'lsin. Sizga ham niyatlaringiz bo'lsa, muxlislarga, tomoshabinlarga ham xabarlashingiz mumkin. Endi niyatimiz bitta. Har xonadonda hamisha xursandchilik bo'lsin. Shu xursandchilikni yanada bir yana bo'lsin. Bugungi sahnada dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Suhbatdoshimiz zo'r san'atkor Ziyod Ishonxo'jayev bo'ldi. Kelasi safar yana Oyli jahon orqali zo'r kanalda diydorlashuvchi. Oy botadi bo'lib mahriyo sening go'zal tarovatingda oy ham nima dunyo mahriyo sening sokin halovatingda ellar aro noming afsona butun jahon aytar tasanno osiyoda sensan yagona Shahrim go'zal Toshkentdan